Respublikamiz bo'ylab deyarli barcha hududlarda ob-havo o'zgardi. Yomonlashdi. Havo harorati sezilarli darajada pasaydi. Ko'plab hududlarda yog'ingarchiliklar, yomg'ir, qor yog'ish holatlari kuzatilmoqda. Ayni vaqtlarda poytaxtimiz Toshkent shahrida, Toshkent viloyatida bir qancha hududlarda, shuningdek, Bo'stonliqdagi tog'li hududlarda va Qamchiq dovonida qor yog'ishda davom etmoqda. Tog'li hududlarda, ayniqsa Bo'stonliqdagi tog'li hududlarda shamol tezligining vaqti-vaqti bilan biroz o'zgarishi, kuchayishi harakat ishtirokchilari uchun noqulayliklarni yuzaga keltirmoqda. Barcha haydovchilardan ayni vaqtdagi ob-havo sharoiti, yo'lning holatini inobatga olib, tezlikni me'yordan oshirmasdan, oraliq masofani saqlab, gaz yoki tormoz tepkisini keskin bosmasdan piyodalarga e'tiborli bo'lib, ehtiyotkorlik bilan harakatlanishlarini so'raymiz. Agarda jiddiy zarurat bo'lmasa, tungi vaqtda transport vositasida harakatlanmaslikni tavsiya qilamiz. Piyodalardan esa yo'lni belgilanmagan joylardan kesib o'tmasliklarini, yo'ldan o'tishda yaqinlashib kelayotgan transport vositasigacha bo'lgan masofani, transport vositasining tezligini inobatga olib, ehtiyotkorlik bilan o'tishlarini so'rab qolamiz. Shuningdek, piyodalarga tungi vaqtda harakatlanishda xavfsizlikni ta'minlash jihatidan nur qaytargichli elementlari bo'lgan kiyim-bosh kiyishlarini tavsiya qilamiz. Nur qaytargichli elementlar atrofdagi haydovchilarga sizni yaxshi ko'rinishingizni ta'minlaydi. Bo'stonliq tumanidagi tog'li hududlardan, shuningdek, Qamchiq dovonidan o'tgan yo'llarda umuman olganda respublikamizdagi yog'ingarchiliklar kuzatilayotgan barcha hududlardagi yo'llarda harakat xavfsizligi yo'l patrul xizmat xodimlari tomonidan ta'minlanmoqda. Hududiy yo'l harakat xavfsizligi boshqarmalari hamda avtomobil yo'llariga mas'ul bo'lgan tashkilotlarning xodimlari tomonidan qor yog'ayotgan hududlarda yo'llarni qordan tozalashlari maxsus texnikalar yordamida amalga oshirilmoqda. Shuningdek, muzlamalarning oldini olish maqsadida qum tuz aralashmasini sepish ishlari to'xtovsiz amalga oshirilmoqda. Barcha harakat qatnashchilaridan yo'llarda o'ta ehtiyotkorlik bilan harakatlanishlarini so'raymiz. Qoidalarga rioya etib, o'zingizni va atrofdagilarning salomatligini asrang. Ob-havo sharoitini inobatga olib, haydovchilarga yana bir bor, agarda jiddiy zarurat bo'lmasa, tungi vaqtda transport vositasi harakatlanmaslikni tavsiya qilamiz.